Assalomu alaykum aziz insonlar. Inson hayvon yog'larini ko'p miqdorda iste'mol qilganda inson jismida viruslar va infeksiyalar va bakteriyalar va zamburug'lar va gijja qurtlari rivojlanib ko'payadi. Natijada mana shular sabab bo'lib paydo bo'ladigan kasalliklar rivojlanadi. Inson holsizlanadi. Inson o'simlik yog'lari va mevali daraxtlarning ang'izlaridan, mevalaridan olingan yog'larni ko'proq miqdorda iste'mol qilish kerak va hayvon yog'larini ozroq miqdorda iste'mol qilish kerak. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin.